Assalomu alaykum aka. Kel aka, assalomu alaykum. Aka nimalarsiz bor? Hey aka, boshimda ikkita kreditim bor aka. Mashina arenda, uni ustiga kommunalniy usluga. Ko'chadagi qarzlarni aytmasangiz ham bo'ladi. Shunaqa aka. Yo'q, sizda emas aka, menyuda nimalar bor aka? Aka, menyuda shuni hammasi bor. Akalar buni hammasi albatta hazilda sizlarni ko'ngillar ko'tarishlik uchun biz hozirgi paytda Farg'onamiz sentrida, xudo xolasa, vokzal ro'parasida Almaidaga kelganmiz. Sizlarga endi ichkarilarni va ishlash vaqtlarini sizlarga podrobno aytib tushuntirib ketaman. Endi ichkariga kirganda sizlarda shunaqangi go'zal atmosfera kutib oladi. Umijon, ukaonim, salomatsizsiz? Charchamayapsizmi? Siz yo'q-ku, o'zimiz xo'jayin bo'lib oldik. Bo'ldi, aka. Bismillah. Reklamani yoryapsizlar akalarmi? Молодец. Qani bismillah. Uka, sizdan so'ramay narsalarni olib yeyishni boshladik. Aka bemalol aka, bizda shunaqa o'zi. Ishlash vaqtlarida va nima vaqtlar borligini podrobno aytib yursiz, men uni yetiraman. Bismillah. Xo'p bo'ladi aka. Qani bizning ish vaqtlarimiz shoxaga aytaman 7 dan kechki soat 12 gacha. 12:00 da kafe yopiladi. Ovqatlarimizga kelsak, 6 xil ovqatimiz bor. Achchiq go'sht, жаровня, jo'ja, kuriza овощами, brizol, pechin free degan ovqatlarimiz bor. Bu tomonida aka mana pizzalarimiz bor. 4 xil pizzalarimiz, lavashlarimiz, chicken, burgerlarimiz. Uka, eng qiziq joyi bu yerda banket yoki o'ylan-ku shunga o'xshagan o'tirishlar o'tkazishga sharoitlar, uslublalaringiz bor. Albatta borimiz bor. Mana to'g'rida VIP zalimiz bor, VIP xonamiz bor, 10 kishilik. O'rtoqlar, oshna-og'aynilar kelib, misol uchun o'zaro gaplashib o'tiraveradi. Xo'p, bu yoqda bo'lsa mana kabinkalarimiz bor. Misol uchun siz ayolingiz, misol uchun ota-onani olib kelib bemalol pardalarimiz yopiladi aka. Bemalol, sharoitlar zo'r. Eng qizig'i yana bitta savol. Ovqatlarimiz svejiy tayyor bo'ladimi? Qanaqa bo'ladi? Xo'p, shoh aka ovqatlarimizga keladigan bo'lsa, misol uchun siz keldingiz, o'tirdingiz aka, o'tirganingizdan keyin 5-10 minut ichida tovuqlarimiz svejiy tayyorlab beradi aka. Hamma yo'q, svejiy bo'ladi. Endi bu yerga kelib maza qilib o'tirsangiz, TV bolalar. Yo'q, Loqamaysiz, va sizni bu yerda Almaidada kutib qolamiz. Assalomu alaykum.